profet otaxon onaxonning yo'llaridan Xizr alayhissalom chiqdilar, qarang. Shunda otaxon onaxon Xizr alayhissalomga: "Ey Xizr, meni haqqimga bir duo qiling", debdilar. Xizr alayhissalom otaxonni, onaxonni haqlariga duo qildilar. Yo'llarini endigina davom ettirishi boshlaganlarida, "Endi meni farzandlarimni haqqiga ham bir duo qiling", deganlarida hatto Xizr alayhissalom shunday dedilar: "Ey ota, men bir Xizr bo'lsam, lekin men duo qilaman. Meni duoyimdan ham ijobat bo'ladigan duo bu sizlarning duoinglar", degan ekanlar. Nanki hatto Xizr alayhissalomning duolaridan ham farzand uchun ota-onani duosi buyuk bo'lar ekan, ulug' bo'lar ekan. Mana shu aziz mehmonlarimiz turgan joylarda, muqaddas joylarda ikki og'iz duo qilsangiz, farzandingizga ilohim baxtlarini bersin. İlohim, shu farzandlarim baxtli bo'lsin. Hammasi ham shu elga xizmat qiladigan yaxshi farzandlar bo'lsin. Allohim aytingiz kelsin barchamiz mana shunaqa chiroyli sevinchli yoshlarga, Allohim o'zi yetkazsin deymizda, birgalikda davrimizga taklif etamiz chiroyli qo'shiqlarimiz uchun. Let's get it.